Ha kani bismillahirrahmanirrahim. Ala millete Resulullah. Stanovis na tabu, na tabu stanovis. Ha, şöyle şöyle. Bu Ukrayna'nın Chugoyev shahrida xaloq bo'lgan o'zbekistonlik 36 yaşar Sardor Hakimovning dafn marosimi. Janozaga Sardorning akasi Mansur Hakimov bosh-qosh bo'ldi. O'zimiz masjidda musulmonlar masjidiga olib kelindi. Hamma yo'g'ini qilindi, shu kafan boshqa qilib musulmonlar qabristoniga borib qo'yildi. Shuncha odamlar kelib ketyapti, xalq kelib xayrlashyapti. Onasi esa o'g'li bilan video orqali vidolashdi. Aya o'chiryapman. Dafn payti osmonni qoplagan laylaklar galasi Chugoyevliklarni hayratga soldi. Sardorning o'limiga qayg'urgan odamlar laylaklar parvozini uning samimiy inson bo'lgani belgisi sifatida ko'rishdi. O'zini vatan emas, o'zini uyda, o'zini ishxonasini saqlab, o'zini ashirda bosqinlardan saqlanib, ashirda qariyalarga yordam berib turgani uchun men domlalardan ham so'raganman. Men shu bizni ahvolimiz qanaqa bo'ladi agar qo'qqisini o'ladigan bo'lsa desak, ayta agar sizni o'zingizni xonadoningiz bo'lsa, o'zingiz ashirda turib bosqinga qarshi turgan bo'lsangiz, shahidlarni qatorida bo'lasiz dedi. Ashinga qo'rqmasdan mana aka-ukalar biz ham 3 kishimiz meydamiz biz Navruzda. Yashinga mana Sardor bilan Mansur bilan ashinarsiga mana hozirgi kunda xafa bo'lmang dedim. Okay, shahidlar qatori ketdi dedim. Bu har bir musulmon uchun bu shahid bo'lib ketish bu orzu. Skoro budem razdavat. Asli O'zbekistonning Andijon viloyati Asaka shahridan bo'lgan 36 yoshli Sardor Hakimovni Chugoyevda tanimagan odam yo'q. Mansur Hakimov 2002-yilda o'qishga kirish maqsadida Lugansk'ga kelgan. 2 yildan so'ng shaharda ochgan attorlik do'konida ishlash uchun ukasi Sardorni chaqirgan. Mansur ota-bobosi shug'ullanib kelgan attorlikni davom ettirgan. Sardor esa Asakadagi taniqli oshpoz amakilariga qiziqib, oshpazlikni tanlagan. Aka-uka keyingi qariyb 20 yil davomida Ukrainada tirikchilik qilib kelishgan. Lugansk shahar, Chugoyev shahar bizga yaxshi muomalada bo'lgan uchun ketmadik-da. Bizga hali birov kelib, sen o'zbeksan, ket vataningga, sen churkasan, sen anaqasan deb Rossiyada qilgan muomalasini bizga qilgan yo'q hali. Men shunday derdimki, Rossiya shu Putin parastlarga, shu Rossiyada yurgan o'zbeklarimizga, boshqasiga bir ko'zlarini ochishini xolardim. Chunki ularni inson sifatida olmaydi, inson qatorida olmaydi ular. Ular aytadiki, senlar churkasan deydi. Ukrainada hali birov bizga unaqa gap gapirgan yo'q. Rossiya Ukrainaga bostirib kirganidan keyin aka-uka oilalarini O'zbekistonga jo'natib, o'zlari xayriya ishlarini boshlab yuborishgan. Chugoyev ahliga tekinga osh tarqatish bilan shug'ullanganlar. Qarasaki, gaz svet o'chdi, hamma yo'q o'chdi, odamlar och qolyapti. Sardor garajidan sirasi shu bitta qozonni olib chiqib, o'choqni olib chiqib, shu yerdagi kafeda shu nima bombu bejishi qilib turgan joydagi odamlardan boshlandim shu ihsoni. Ammo ungacha o'zini hisobidan qildi. Endi Allohga shukr biz akasi, bir ukamiz bor. Shu uchalamiz yordam qilib topgan daromadlarimizdan berib shuna qilib qildik. Ko'pincha ukam o'zini daromadidan qildi. Biznikini ham qo'shtirishmas edi vaqti kelganda biz berar edik, yana qaytarib berar edi. Shunaqa o'zini yonidan qilardi. Ukrainaga urushning 152-kunchi kuni, ya'ni 25-iyul kuni erta tongda rus qo'shini Sardor yashayotgan Chugoyev shahriga 12 ta raketa zarbasi berdi. Raketalardan biri
Sardor va uning guruhidagi ko'ngillilar yashiringan madaniyat markazini vayron qildi. O'sha kuni Mansur ham Sardor bilan birga edi. 5-chi snaryad kelib tushdi. Undan keyin men hech narsani eslay olmayman. Ko'pini shu eslaymanki, shu bir nima deydi, zuvuq keldi, gup etgan zuvuq keldi. Ko'zim ochsam qorong'i, chang hamma yo'q. Keyin shundan qaradim. İşte beton dorasi da men. Ukan qichqirishni boshladim. Kimdir tirikmi, beringlar deb endi o'rischalab aytdim. Tushunish bo'lsin deb hammaga. Biroq javob bermadi. Telefonim yaxshi yonim dedi. Shu yerda o'zimizni jo'ralar bor edi. Jo'ralar bor edi. Telefon qildim. Shunaqa bo'ldi. Men dedim shu podzavalni tagidaman dedim. Nimani? Yordam beringlar, MCSga telefon qilinglar, meni qutqarib olib chiqib qo'ysin. Ukam ham shu yerda, hammamiz shu yerdamiz dedim. Bolalar kelgan, jo'ralar, hammasi do'stlar telefon qilib MCSga chaqirishdi. Ham undan tashqari mahalliy xalq bildi shu unga tushganini. Tiha. Hujum vaqtida binoda 7 nafar ko'ngilli bo'lgan. 3 kishi vayronalar ostidan o'zi chiqib oldi. Mansur Hakimovni vayronalar ostidan olib chiqish uchun qutqaruvchilar 5 soat vaqt sarfladi. Shu umidim shu bo'ldi. Keyin ikkinchisi telefon qilganim onamga qildim. Onajon shunaqa bo'ldi. Mendan rozi bo'lasiz agar chiqa olmasam deb onam bilan rozilik oldim. Keyingi telefonim ayolim bo'ldi. Ayolimga telefon qilib roziligini oldim. Keyin shundan keyin uchi mana chiqardi, xudo umr bergan ekan chiqib keldim. Oxirgacha umid qildim, ukam ham menga o'xshab ikkita plitaning orasida qolib ketgan bo'lsa chiqadi deb o'yladim, niyat qildim, kutdim. Afsuski bo'lmadi. Извините, что я не удерживаю. Хотя до последнего держался. Все будет хорошо. Мы все равно отомстим за это. То, что Виктория Сергеевна, что мой брат. Они начинали. Я буду дальше продолжать. Их не дело. Даже память, чтобы они с небеса смотрят, чтобы они радовались. Что я продолжаю их не дело. Voqianing ertasiga vayronalar orasidan bir ko'ngilli ayolning jasadi topildi. Sardor va uning yordamchisi Viktoriyani qutqaruvchilar qariyib 2 kun izladi. Biz hozir shahar markazidagi madaniyat uyi joylashgan hududdamiz. Bu yer hech qanday harbiy obyekt emas, oddiy bir madaniyat uyi edi. Ko'rib turganimizdek, undan faqat vayronalar qoldi. Bino butunlay vayronaga aylangan. Uni qayta tiklash deyarli imkonsiz. Sardorning o'limi butun Chuguyevni larzaga soldi. Мы знали, что це наш Сардор, що це з нашого міста людина. Знали, того прийшли. Mahalliy Telegram kanallari Sardor haqida xotiralar bilan to'la. Chuguyev haqiqati kanali Sardor haqida jumladan shunday yozdi. Ko'pchilik Sardorni ochiq ko'ngil, xushchaqchaq va mehribon inson sifatida bilishadi. Он готовил плов, он готовил шурпу, он готовил, привозил шашлык. Shahar ahli Sardor Hakimov oilasini moliyaviy qo'llash uchun pul yig'ish taklifi bilan chiqishdi. Biroq uning yaqinlari bunga ehtiyoj yo'qligini aytishgan. Telegram kanallardagi xabarlardan ma'lum bo'lishicha, Chuguyevdagi ko'chalardan birini Sardor Hakimov ismi bilan nomlash taklifi ilgari surilmoqda. Hozircha bu taklifni rasmiylar qabul qilgan qilmagani noma'lum. Chuguyevdagi madaniyat saroyi yurtolasida muhtojlar uchun xayriya palovi tayyorlab kelgan Sardorning bu ishini uning akasi Mansur davom ettirishni rejalagan. Bu yerda biz tayyorlayotgan joyimizda o'sha zagotovka qiladigan joyimiz qolmadi. Keyingi tayyorlayotgan joyimizda boshqa shu bizga yordam berayotgan mahalliy xalqlar shu archi tozalashga boshqaga yordam berayotgan holini xavf xatarga qo'yishni xohlamayman. Shuning uchun
boshqa shaharga ko'chiraman. Agar men bilan kelishadigan bo'lsa, xohishi bo'lsa, kelishadi, uy joyi beraman, yotoqxona beraman. Billalashi va chetda boshlab pishirib, oborib tarqatib kelinadi. Tutatmayman hali kamishi. Sardorning marakasida ham dosh qozonlarda osh pishirilib, shahar ahliga tarqatildi. Sardorning 4 farzandi yetim qoldi. Uning 2 o'g'li va 2 qizi bo'lib, bolalarning kattasi 10 yoshda, kenjasi esa 6 oylik. Привет. С вами Сардор и Андруха. Sardorning kenja qizi Sumayya urush boshlanishi arafasida tug'ilgan. Oila urush boshlanishi bilan O'zbekistonga ketgani bois Sardor Sumayyaning didoriga to'ya olmagan. Sardor madrasada o'qiyotgan katta o'g'lining kelajakda qori bo'lishini, kenja o'g'lining esa o'zining kasbini davom ettirib oshpaz bo'lishini orzu qilgandi. Ammo unga farzandlari kamolini ko'rish nasib qilmadi.